Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Yaponiyadan Hasanov Jo'rabek bo'laman. Aziz vatandoshlar, Yaponiyada istiqomat qilayotgan, Yaponiyada o'qiyotgan vatandoshlarimiz kundan kunga oshib borishmoqda va o'sha vatandoshlarimizning ichida albatta kelajakda Yapon kompaniyasida ishlamoqchi bo'lgan yoki allaqachon ishni boshlagan ukalarimiz, do'stlarimiz ko'payishmoqda. Bu albatta quvonarli. Mana shuni bilgan holda bugun men o'z tajribamga tayanib sizlarga Yapon kompaniyasida ishlash uchun kerakli bo'lgan xususiyatlarni sizlarga aytib bermoqchiman. Demak, aziz vatandoshlar, men sizlarga bugun aytib bermoqchi bo'lgan ma'lumot 3ta muhim deb o'ylagan 3ta ma'lumot sizga aytib bermoqchiman. Yapon kompaniyasida ishlayotgan vaqt. Demak, birinchisi demak, birinchisi Kikubari. Kikubari deganini ma'lumot ma'nosini tushunayotganlar ham bo'lishi mumkin. Demak, Kikubari degani e'tibor, ya'ni qisqa qilib osonroq qilib aytadigan bo'lsak, e'tibor degani. Ya'ni o'sha kimochi deyiladi, hissiyot bo'ladi. Hissiyotni kubari degani tarqatish degani. Siz Yapon kompaniyasida ofisda ishlayotgan bo'lsangiz, har doim atrofdagilar nima qilishyapti? Kimga qanday qilib muomala qilyapti? Kompaniyada qanaqa hozir vaziyat? Odamlar xursandmi, xafami? Ya'ni o'sha kukyo yomu deydi-yu, havoni o'qish deganida. Kukyo havoni o'sha tushuntirib, atmosferani tushirib turish kerak har doim. Ya'ni bu yerga antennani har doim yuqori ushlab turish kerak bo'ladi. O'sha kompaniyada bo'layotgan vaziyat, yuqoridagi menejerlarni yoki pastdagi o'sha yangi kelganlarni hammasini faqat o'zingizni ishingiz bilan band bo'lib qolmasdan har doim nima bo'lyapti, o'shanga qiziqib turishingiz kerak. Demak, birinchisi Kikubari. Demak, ikkinchisiga o'tamiz. Demak, ikkinchisi Tekubari. Ya'ni te pul, kubari tarqatish, qo'lni tarqatish. Ya'ni bu yerda te kubari degani qo'l bilan, harakat bilan o'sha o'zingizni o'ylayotgan, o'zingizni yordam ko'rsatayotganligingizni ko'rsatib turish kerak. Masalan, biror kishi qiynalib turib, yordamga muhtoj bo'lsangiz, darrov yugurib turib o'sha birga yordamlashish yoki biror axlat qutisini to'g'irlash kerak bo'lsa, o'shani yugurib borib qilish yoki o'sha stollarni to'g'irlash, oddiy qilib aytganda, o'sha ya'ni qo'l bilan harakat bilan ko'rsatiladigan narsalarni aktiv ko'rsatish. Ya'ni yana bu yerda juda tushunishimiz kerak bo'lgan juda muhim narsa proaktiv bo'lish kerak. Proaktiv degani o'zingizdan inisiativa ko'rsatib harakat qilishingiz kerak. Ya'ni ukemi emas. Ukemi degani kutib turish. Menga qachon ish berar ekan, qachon boshliq menga buyruq berar ekan deb qarab turmasdan o'zingizdan fikrlab turib, o'zingizdan borib so'rab turib, o'zingizdan borib qo'lni ko'tarib, biror kishi masalan, ko'p Yapon kompaniyalarida kim bu proyektga qiziqadi deb majlislarda so'rashadi. O'sha so'rayotganda birinchi bo'lib qo'lni ko'tarish, har doim proaktiv approach qilsangiz, o'sha yerda mana qo'l bilan tekubari bo'ladi. Ya'ni birinchisi o'sha antennani har doim yuqorida ushlash, ikkinchisi harakat bilan o'zingizni ko'rsatish. Demak, uchinchisiga o'tamiz. Va kanjini unchalik chiroyli yozolmayman, to'g'ri tushunasizlar. Anchadan beri yozmaganligim uchun. Demak, uchinchisi kokoro kubari. Kokoro degani bu yurak degani, kubari degani tarqatish. Demak, yurakni tarqatish. Yurakni tarqatish degani nimani nazarga tutyapti? Bu albatta siz bilan suhbat qilayotgan, siz bilan birga ishlayotgan kishilar bilan muomalada ularning vaziyatida o'zingizni his qilish. Ya'ni men o'sha menejerni o'rnida bo'lsam nima qilar edim? Men yoki mana shu sekretar kani o'rnida bo'lsam nima qilar edim? Yoki yangi kelgan ishchi o'rnida bo'lsam nima qilar edim? Har doim nima ish bo'lishidan qat'iy nazar, qanday vaziyat bo'lishidan qat'iy nazar, kokoro kubari, ya'ni odamlarni o'ylab turib, uni o'rnida bo'lsam nima qilaman men degan savolni o'zingizga berib, o'shanga qarab harakatlarni o'ylab turishing.
o'shanga qarab odamlarga muomala qilish juda ham muhim hisoblanadi. Demak, aziz vatandoshlar, bugun o'sha kikubari, ya'ni o'sha antennani har doim yuqorida ushlash, tekubari harakat bilan o'zingizni ko'rsatish va kokorokubari. Demak, o'sha odamlarni oldida o'zingizni qo'yib muomala qilish. Juda ham qisqa qilib tushuntirib berishga harakat qildim. Demak, tekubari, kikubari, kokorokubari. Mana shuni siz har doim o'ylab turib, Yapon kompaniyasida har kuni ishga kirishingizda mana shu uchalasini kirsangiz, albatta siz Yaponlarni ishonchini qozonasiz va albatta muvaffaqiyatga erishasiz deb o'ylayman. Mayli. Yaxshi kunda ko'rishaylik, sog' salomat bo'linglar. Rahmat.